Yurtdoshlar, xudo xohlasa, endi qo'y bozoriga keldik. Bu qo'y bozorindamiz. Xudo xohlasa, hozir sizlarni qo'ylar narxlarini tanishtirib o'taman. Qo'llab quvvatlab turaverasizlar, xudo xohlasa. Подписка bo'lib, layk bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Hozir, xudo xohlasa, qo'ylarni tanishtirib o'taman voqealar bilan. Assalomu alaykum, og'a. Sizmi ekan bu? Sizniki? Ularmi? Ha. 5 million. 5 million. Aytilishimi? Necha so'raldi bu, og'a? 4 million 800ga so'radi. Ha, 4 million 800 so'raldi. Mana bola. Bolasi urg'ochi o'xshaydi. Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'ylar nechadan ekan? Kimki bular? Qo'ylar 4 milliondan. Qo'chqor bular. Ha, qo'chqormi bular? Nechadan so'raldi bular? 3,5dan so'raldi. 3,5 milliondan so'ralibdi. Ya so'dan versin. Bular nechadan ekan? Assalomu alaykum. Bular necha ekan? Bular alındı ağa. Necha? 42 alındı. 21 danmi shunda? Aa, B2, B22, bu tekrar. 4 million 200 kishi. Olingan variantlardan. Yaxshi. Oldizmi buni, oldizmi? Chegaradan Bo'yrachi degan. Buni oldizmi? Ana o'lma. Vallahi ne ordumuz. Aldık bunu hava. Qaysini? İkisini hem. Necha so'm bo'ldi? 6 milyon 500 oldu. 265 bo'ldim unda. 6 million 500 bo'libdi. Qo'chqor aqang qo'yma ya. Koçkar, koçkar. 6 million 500 bo'libdi. Davom etamiz. Hozir qo'ylarni so'radik. Assalomu alaykum. Tushaversak bo'larmikan? Necha so'mdan ekan bular? Pullar. Bo'g'oz axir. Qisirmi? 5 million, 6 million. Nechadan so'raldi bular? 4dan so'raldi. 4 million. 4 milliondan so'ralib turibdi ekan. So'dan ustidan gapmiz. Berilmay turibdi ekan. Ozginasi xudo bersam gashib turinglar. Yaxshi savdo nasib bersin. Havo ham sovuq, yurtdoshlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'm ekan bular? Bular 3dan. 3 milliondanmi? Ikkisi ham qo'chqormi? Biri urg'ochi. Bu urg'ochimi? Necha so'raldi ulisi? So'ramaydilar. Hang. So'ramoqchi. Buncha ekan boshqacha qo'chqor. Assalomu alaykum. Buncha ekan buni? 8 million. Kim ham boshqacha ekan bu. Asosan bunaqa bilsinman. Necha so'raldi bu? 6dan 6 ham boshqa so'raldi. Bu necha so'raldi bu? Assalomu alaykum. Puli 9 ang so'ralgani 7 gami? 7 millionga so'ralibdi. Qo'chqorlar ham semiz qo'chqorlar emas. Yaxshi savdo bersin. Bular sotilganmi, sotiladimi? Necha so'mdan ekan? Assalomu alaykum. 5,5 mi? Bu yakkami bu? Buncha olindi? Shart emas. 2,5 olindi. 5 qo'chqor. Qo'chqormi, qo'y? Bu qo'yma, qo'chqormi? Qo'y ekan. 2,5 olindi. Arabimi? Og'a bilanchadan so'raldi yana bolalar? Ikkisi 9,5 mi? Ikkisini 9,5 millionga so'rabdilar. Bu bo'g'ozmi? Yine şunu görecekler. Bormi ekan? Tarazan bor ekan bunda. Tarazan ham ko'ramiz. Mi? 62 ga chiqdi bu. Og'a oldingizmi buni? Yok satamam. Ha, prosta o'lchab ko'rdingizmi? 62. Og'a necha berdingiz? Teke. 32 olsa verirsin. 17, 34 olsa verirsin. O kiçkine mezun ki onu karadan kiçkine mezun ki. Yumruk gireceğim. Koçkara kara, koçkara 2 kişi kozu. 3200 so'ralib turibdi, 34 bo'lsa beraman dedi. Ular ketdimi? Nechadan bo'ldi bular? Ha, bo'ldi asa. Uzr. Adashdim. Havo sovuq, angizam qashda o'xshaydi. Mashalloh. Qo'chqorlar bor ekan bunda. Qo'y bularni. Bu qisir. Bir dana. 4,5 bo'lsa beramiz. Bo'g'ozlarning necha so'm ekan, assalomu alaykum? 5,5 mi? 5,5 milliondan. Qo'ylar ham zo'r qo'ylar ekan lekin. Og'a nechadan so'raldi bular? 4,5, 4,700. Yana bolani 6'ga so'rab tutdilar. Ya bolasi ham bormi uni? Qo'chqormi bolasi, urg'ochimi? Urg'ochi 1 yillik. Men tushirmayman, o'zim tushiraman. Nomer ayting asa. Ay, nomer aytsak bo'lmaydi. Nechun? Yo'q. Yaxshi. Chiqardik, sotamiz. Savdongizni bersin, yaxshi. Qimmat bo'lsa ko'ring og'a. Sal qimmat bo'lsa ko'ravering. Qo'y ko'p bozor. Pillanchadan ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bularmi? Ha. Bular bergilar 38 dan ikkisi. Bo'g'ozmi, qisirmi bu? Bo'g'oz. Argisi 42 deymiz. Bu ikki dish bergilar dish buzma. Ha, bular hali qo'zi. Qo'zi. Nechadan so'raldi? Buna ikisini bir yerda 10,5 so'radi. 1,5 millionga. Hali kechkiroqmi yo yaqinlashib borganmi? Mart, aprelda uzoq. 2 oy uzoq. Nomer aytasizmi? Nomer 93 93 280 280 0070. Avni bo'sh odamlar urib o'tirmasin, palan pistan deb. Bo'ldi. Oladigan odam To'lqa oladigan odam telefon ursin. Yurtdoshlar, bezovta etmanglar bo'lmasa. Yaxshi, xudo bersin. Kechalar necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 1,5 millionmi? Urg'ochi erkak qaysi şimdi? Hammasi urg'ochimi? Urg'ochi ekan bu hammasi. Nechadan so'raldi? Hammasinimi? 3 milliondan oshib turibdi ekanlar hammasini. Nomer qo'yasizmi ya? Kechalari. Kerakmi? Yaxshi, savdosi bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? 6, 5 bo'g'ozi. Orqa bo'g'ozmi? Bu 5. Ha, 5 bo'g'ozi, 6,5 yana bolang. Qo'chqor o'xshaydi. Urg'ochimi ya? Yaxshi. Urg'ochi. Necha so'raldi ana bola? Buni so'rab turibdilar 62. Bo'g'ozni Qaytib beramiz. Bo'g'ozni Yomon ekan bu qarshi. Bo'g'ozdan 4 so'rab turibdilar 41. So'raymi? Qo'chqor ekan, qo'chqor. Nomer qo'yasizmi? Ha? Nomer 91lik 91 996 996 77 76. 77 76 telefonlashaverasizlar. Kimga bo'g'oz, kimga bo'g'oz ana bola qo'y kerak bo'lsa telefonlashaverasizlar. Yaxshi savdo nasib bersin. Sog' bo'l. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bular? 15 so'm, 16 so'm, har xil. Shuni ko'ringlar bir yerda. Bu 15 ang, 16 mi? 16 bo'g'oz. Qo'yataman Ha, bo'g'ozmi? Yarim sotib ketamiz. Kelishaveraman. Necha so'raldi osh? Bo'g'ozi. Uni 14 ta so'radilar. Buni neng? Qisirmi bu? Uni 13 ta so'radilar. 13 Bu so'raldi. erkak bu. Ha, erkakmi bu? 13 so'rabdilar buni. Bu vaqti nima ko'pmi hali vaqti? Yo'g'ish vaqti. 3 oy bu, 3 oy. Yaqin kechkiroq ekan undan. Ajoyib. Yaxshi. Nomer qo'yasizmi? Telefon nomeri qo'yasizmi? Qo'yamiz. Ayting aka. 91 91 429 429 96 10. 96 10 telefonlashaverasizlar. Kelishib qolaveramiz. Yaxshi. Fermada ko'p. Ha, ko'pmi? Fermadan bor. Ha, bo'ldi. Ko'p ekan hali. Telefonlashaverasizlar. Yaxshi savdo nasib bersin. Bu oqlar kimdan sizdanmi? Assalomu alaykum. Pul necha so'm ekan og'a? 7,5. Bolasi erkakmi urg'ochimi? Urg'ochi ekan. Necha so'raldi og'a? So'rayverasan, so'rab turibdilar. Ketib qoldi bu. Yaxshi. Og'a, ana bu ancha so'raldi. Bilanti. Yaxshi, ketib qoldi egasi. Sotib mana. Che, 33 bo'ldi. 33. Urg'ochimi bu? Urg'och ekan ang? Qo'chqor, qo'chqor. Ha, qo'chqormi? 33 ga ketibdi bosh qo'chqor. Ketibdi. Bulardimi? Qancha so'mdan? Boshqalar 4, 4,5dan. 4, 4,5. Bo'g'ozchasi bormi ichida bo'g'ozida? Bo'g'ozlardan 5si bor. Qana qo'l bilan ko'rsatib bering qana. Yine şu an boğaz. Bunu yatıran ham boğaz. Bu ham boğaz yine. Bu ham bo'g'oz Üç ekan. boğaz şurada. Yine bu ham boğaz yine. Bu ham 4. Keyin qo'chqorlar ham bor. Bunda arashan. İvan bo'g'ozmi ya? Qo'chqormi ya? Qo'chqor. Bunda bir arashan qo'chqor bor. Arashanmi? Pulmindo'dan. Ha. Ullu bana. 2,5dan boshlanadi. 22, 2,5dan boshlanadi. 7,5 aytilsa kelishamiz. Shu ulni necha so'raldi? 6,5 so'raldi. Shundan sirasida kelishamiz. Ana 4,5 ming turgan. Bu 4,5 mi? Har qaysi topiladi. Bo'g'ozni necha? Bo'g'ozlar 4,5, 4 shunday baholar. Gashib berasiz axang. Havo yana ozgina tushishimiz mumkin. Bu gechimi bu? Havo kecha 1 300 000 so'm. Rossiyasiga kecha. Şu boshqacha ekan deyman-da. Go'shakda yoshlab shuni. Telefon nomerini aytaymi? Hozir bir boshlab tushib Boshqacha kecha ekan. Chaqir boshqalar ham topiladi bular. Esa ayting nomeringiz. 90dan 924 Aha. 72 02. Telefonlashaverasizlar. 7202 oxiring. Oxiri. Telefonlashaverasizlar. Bo'g'oz, qo'y, gechi, qo'chqor kerak bo'lsa telefonlashaverasizlar. Yaxshi og'a, savdomiz bersin. Qachon? Bularmi? Uydan qo'ylari bor. Necha so'm bu? Bozor 5 so'mmi? Kelishib beriladi. Hozir. 5 so'm. 5? Necha so'raldi bu? So'rabdi har xili. Necha axir? 42 41 so'rallar berilmadi. 4 ta ochdi shunda. Uydan bir 20si bor qo'shqaridan. Qo'ydan 30i bor, qo'ylari bo'g'oz. Bo'g'ozmi qo'ylar? Ova. Necha so'mlik ne ular? Necha so'mlik qo'ylar? 3 milyondan boshlanadi. 6,5 gacha bor. Esa nomer ayting. 33 144 96 95. 33 144 96 95 telefonlashaverasizlar. Qo'chqor qo'y ko'p deydi, telefonlashaverasizlar. 2 dan Zoğadonlar bor. Kezakchalar ham bor deydi. Yaxshi, savdo nasib bersin. Qani sizniki nerede? Sen bo'ladi durum. Unda ulli oq qo'chqor tushibdi, ajoyib. Zotka. Uzunasi ham ajoyib, chetki. Bo'ylari 90 dan yoqda o'xshaydi. Uzunni ko'ringlar, ajoyib chetki. Boğa necha dish bu? 4 dish. 4 dishmi? Puli necha? Puli 8 so'm kelishib. 8 dan kelishadi. Bozor necha so'm so'radi? Bozor 68 da so'radi. Eng chiqqan 68. 68 mi eng yuqori? Bundan boshqa bormi? Ne, boshqa nelar bormi bundan? Bor. Zotlaриdan yo shunga o'xshash narsalardan. Bor. O'sha nomer ayting siz. Nomer 87 87 311 311 3002. 3002 telefonlashaverasiz. Ajoyib qo'chqor ekan. Zot qolib bosmaslar bo'ladi ekan buni. So'ymaqa jalg'a ekan bu. 95 kilo ekan. 95 kilomi? Yaxshi. Telefonlashaverasizlar, xudo xohlasa. Yaxshi, savdomiz bersin. Yaxshi. Yaxshi narsani tavsiya etgan vaqtimda bir neto tushunadida bu odamzod baribir xon suyanganmanda. Og'a necha so'radingiz? Nechaga? Necha so'radingiz buni? Qiynalmang, 100 so'm qo'shingdan berk olib keta qo'ying, ishingiz bitsin deb turibman. 3 million 500. Men ham mashina yuk etmayin deb turibman. Ozonda buni so'ragan pullarini aytib turibman sizga. Endi u ketdi, u yo'q narsa. Qiynalmang, man 100 ming so'mni beringlar. Mana olavering buni axir. Ishingiz bita qo'ysin deb. Mana olavering 3,5 mingni. Bu so'ru o'z berib turibman chestni. Ko'p ko'ringdi. Mana 3,5 beraman dedi. Javob bersangiz oling og'a. Assalomu alaykum. Chizim ekan bular? Qo'ymi bular, qo'chqormi? Bu qo'chqor, bu qo'chqor, bu qo'y qo'zi, bu man qo'y qo'zi. Ha, bular. Bular 3 milliondan. Aha. 26. Yine bu 36, bu 3,5 kelishib. Ha, urg'ochlar nechadan so'raldi bu? Qo'ch. Qaysi? Necha bu? Urg'ochi mi axir? Bu birinchi bolasini bo'g'oz bola. Aha, necha so'raldi bu? Bu 26, 27 so'rab turibdi. 29 bo'lsa berjakmiz. Buni ham necha so'radilar? Bu ham bo'g'ozmi? Yo'q, bu qisirmi? Qisirmi? Necha so'radilar? So'rab turibdilar 23. 23 mi? Bu qo'chqorlarni nechadan so'radilar? Qo'chqorlarni buni 33 so'radilar, buni 33 milliondan so'radilar. Aha. Nomer ayting aka, ko'proq bo'lsa. 94 784 15 10 ekan. Telefonlashaverasizlar. Yaxshi, savdomiz bersin. Og'a, savdo bo'ldimi? Yo'q, qiynalib turibdi, bu yoqqa pulini olib qo'yaversin endi. Endi bu yoqqa yashab berasan. Yo'q, buni qiynalib turibdi, bu qiynalib turibdi. Yo'q, xayrli o'zim qaytib beraman, 1 so'm bo'lsa. 10 ming so'mga qaranda bering. Bor ava, qo'ysang ava, yolvoravermasang. Xayrli o'zim qaytib beraman. Yo'q, men ag'aya to'g'ri. Endi tushundim u gapni. Nima kerak, bir narsa kerakmi? Yo'q, savdoga o'tiradim. Ha? Savdoga o'tirmadim. Ha, qo'y kerakmi ekan deb so'rab turardim. Yo'q. Cho't turibman kameraga. Necha beriladi shunda bular? Chakchak olacakmisan? Yo'q. Sen olsun Bo'ldi, so'raysan. bo'ldi, uzr. Ishingga aytasan. Yaxshi. Asabiylashibdi ular. Asabiylashibdi ular. Tushiringni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana xafa bo'laman, voy, bir odam bor. Tushurdimmi, tushirdim. Men yine 3,5 aytilishi 3 million 200 bo'lsa beraman. Ha. Qo'chqor. Ajoyib. Bo'g'oz qo'yina 3 million bo'lsa beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Ajoyib. Bize bir like bassalar 29 bo'lsa beramiz yine. 2 dish. Bu ikki dish ajoyib. Yine 2 dish. 29 bo'g'oz. Bo'ladi, bo'ladi. Bundan yana birlar bor. Qana. Ketdi, bu ketdi. Al qo'chqordan tushirib, buni qo'chqordan. Yaxshi, olib tushiramiz. Qanaqa, qayoqqa tushdi? Buni berdik yine. Necha bo'ldi bu? 3200 bo'ldi. Bular. 3200. Bular birinchi bolasi. Aha. Bundan boyna. Ko'zilayna 2,5dan qo'chqor ko'zilayna. Bunda buğaz qo'yan boyna. Aha. Yine. Yine görün. Yine gusar bu, çiftin gusar. Aynen. Yine. 2.900.000 bo'lsa beraman. Gusar Qo'ylar ko'p ekan. Arzoni 31 ga beraman. 3.100.000. Bundan buğaz. Ha, uni qo'chqormi u ulli? Uni qo'chqor ha. Sotildimi u? 6,5 yo'q, kelishib beramiz. Ya nomerimi aytingiz ham nomeringiz. 90. 90 430 46 30. 430 46 30 telefonlashaverasizlar. Bo'ldi. Xudo nasib bersin. Yaxshi. Assalomu alaykum. Nima ekan bular? Cho'chak bo'lam ekan. Pulunchadan? Ha, gaplashtiribmiz ya. Ha, bo'g'oz 7,5mi? Bu ham urg'ach o'xshidang. Xudoyo qo'y ekan, ko'z demasin. 7,5. Nechadan so'raldi bular ag'a? Aytavering balandini. Siz so'rab turibmisiz? Bermay turibmi? Beravering kelishtirib. Ha, beravering. 6 million emas pul emas. Lekin Olti milliondan so'rabdi, lekin yaxshi menimcha. Bilmay qaytarib berdi. O'sha yurtdoshlar videolarni sekinlaymiz. Ag'a o'tanish ag'a. Keyingi videoda ko'rishguncha xayrlab qolamiz. Mesela like подписка bo'lib qo'yinglar, bosib qo'yinglar like'ni. Abuna bo'linglar обязательно. Abuna, like kam bo'lib turibdi yurtdoshlar. Ayamni bosinglar. Mesela hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Ishlaringizga rivoj, chiroyli narsa baraka tilayman.